O'zim millioner akam va millioner obunachim. Garchi bu gapni yo'qotgan bo'lsam ham, sizlar uchun maxsus Econics. Shep, assalomu alaykum. Necha pul deyapsiz Econixda? 28 ming. 28 ming dollar. Yili nechi? 22 52 ming yurgan. 22 ming 52 ming kilometr yurgan. Mashina просто на ходу, четкий mashina bor u. Qaranglar. Qat yo'q BYD, u yoqda Mercedes mashinalaridan ko'ra o'zimizni местный Econics mashinamiz. Bunimiz benzin, ha? Benzin. Benzin. Ko'ringlar. Nechinchi pozitsiyasi bu, shep? Full. Eng full pozitsiyasi. Telefon nomerimiz 94 94 077 077 55 55 77. 77. Necha pul deyapsiz? 28. 28. Tablolar qilingan, archa balonlar taqilgan mashina. Eng full pozitsiyasi ekanda. Faqat oladi, faqat minar ekanda. Boshqa hech qanaqa sarfi yo'q. Qadrli obunachilar, faqat sizlar uchun Econics. Aka, telefon nomerimiz 94 94 077 077 55 77. 55 77. Buni yarim olchi puli bo'lsa ham variantimiz Gaplashamiz. Gaplashaveramiz через telefon orqali. Dokumentlari как положено, ha? Ha, o'zimiz nomimiz. O'zlarini nomida. Akalar, просто Econics. Bombaman deyapti. Sog' bo'linglar.